Dünya 3. Jahon urushi yoqasidami? Kecha Rossiya Ukrainaga ommaviy raketa zarbasini berdi. Shundan Polshaga Rossiyadan otilgan 2 raketa tushgani aytilmoqda. Hozircha 2 qurbon aniqlangan. Polsha raketa tushishi oqibatida armiyani jangovar holatga keltirdi. NATO ham harbiy shay holatga keldi. Agar bu aynan Polshaga hujum deb baholansa, vaziyat jiddiylashadi. Dnepridagi bomba boshpanasi bugun Rossiya Ukrainaning bir necha shaharlarga raketa hujumlarini ayovsiz uyushtirdi. Jumladan Dnepriga ham. Ukraina hududları bo'ylab esa havo trevogalari yangray boshladi. Kiyev oblasti va Kiyev shahrida portlashlar ovozlari eshitildi. Ukraina ommaviy axborot vositalarining xabar berishicha, 2 raketa ko'p qavatli binolarga kelib tushgan va bu yerda aholi istiqomat qiladi. Buning oqibatida esa Ukrainada internet ishlamay qolgan va jiddiy uzilishlar yuzaga kelgan. Eng yaxshi holatda avvalgi ulanishlarning 67%iga erishilgan. Rossiyaning 15-noyabrdagi raketa zarbalari 10 million ukrainalik chiroqsiz qoldirdi. Elektr energiyasidan mosvo etilgan aholining eng ko'pi Xarkov, Jitomir, Kiyev, Lvov oblastlarida degan Zelenskiy Rossiyaning yopirilma raketa zarbalari oqibatlarini bayon qilib, Rossiyaning hujumlari davlat chegaralarimiz bilan chegaralanib qolmadi. Rossiya raketalari NATO a'zosi Polshaga borib tushdi. Bu haqda Zelenskiy bayonot bergan. Rossiya armiyasining o'qqa tutishi va uzoq davom etgan signal tufayli Kiyevda dahshatli tirbandliklar paydo bo'ldi. Rossiya urush boshlagandan buyon Ukrainaga eng yirik raketa hujumini amalga oshirdi. Rossiya bugun Ukrainaga qarata 100dan ortiq X-101 va X-555 qanotli raketalarni uchirgan. Ularning 80tasi kelib tushgan, yana 20tasi parvozda. Bu oldingi hujum 10 oktyabr kunigidan 84 ta raketadan 25%ga ko'proq degani. Xo'sh do'stlar, bugungi video haqida sizni fikringiz qanday? Albatta kommentariyada kutib qolaman. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin.